Mashinani berib yuborganda. Nechi bo'ldi, 2 millionmi? Ha, 2 million. Bo'ldi, bor, tashlattirib yuboraman 2 millionni. Yo'q, aka, unaqasi ketmaydi lekin. Nimalaring ketdi? Tekshirtirib olaman ustalar. Bo'ldi, aka, muammo yo'q. Assalomu alaykum. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salomatmisiz? Rahmat. Mana, aka, tayyor bo'ldi. Bo'ldi, aka, tayyor, xudo xohlasa, ishinglarga javob 100%. Erta tekshirtirib olaman lekin. Erta tekshirtirib olasiz, hozir tekshirtirib oling, aka. Yo'q, hozir qaysi ustiga boraman? Ertaga borib tekshirtirib. Bo'ldi, bo'ldi, Ertaga aka. Расчёт qilib yuboraman pulini. Bo'ldi, bemalol tekshirtirib olasiz, aka. Bo'ldi. Ertaga bo'lmasam hozir olib ketaman. Ha. Ertaga pulni tashlattirib yuboraman. Bo'lmasam olib tashlab ketaman. Ha, tekshirtirganingizdan keyin. Tekshirtirganimdan keyin tashlab ketaman. Hozir bilmasdan tushunmayman bu ishga. Ha, olib kelganingizda Ustamga olib boraman, ko'radi, zo'r desa, keyin pulni tashlab beraman, bo'lmasa tashlamayman. Ha, qanaqa договор bo'ldi boshida siz bilan? Pachog'ingizni to'g'irlab bersam bo'ldimidi? Ha? Ha, endi tekshirtirib olasizmi? Ha, tekshirtirib olaman, bilmayman, Hozir tushunmayman. tekshirtir, hozir tekshirtiring unda. Qayerdan usta topaman hozir? Endi ertangiz tekshir qachon Ustam uxlab yotgan bo'lsa, soat 12 Erta bo'ldi-yu. tekshirtirib olishingizni poylab o'tiraman men. Qachon tekshirtirib Bugungi olasiz? bo'ladi. Bugungi bo'ldi mana, to'g'ri. 12 bo'ldi soat. Ha, 12 da keldim de, 12 12 da bo'lmadi, keldim. 12 da keldik, 8 da 12 da tayyor keldim. bo'lgan narsa bu. Bo'ldi, ertaga pulni tashlab beraman, nima muhokama? Bo'ldi, ertaga ustalaringiz bilan kelib, tekshirib olib ketaverasiz. Yo'q, bugun olib ketaman, hozir olib ketaman. Siz maqsadingiz nima hozir? Maqsadim olib ketish. Hop, bo'ldi. Bor Olib keting. bo'lmasam Pulini gap to'lab emas, olib 2 keting. million xolis, hozir berib yuboraman. Ha, bering, olib keting. Ustam ko'rib olish kerak просто. Chaqiring unda Bu ustani. ertaga, короче, buni olib borgandan keyin bu bo'lmabdi, qilisha olmabdi desa, qayerdan u pul beraman Ya, sizga? unaqa договор bo'lmaydi, aka. Maqsadim pul bermaslikmi? Yo, pul muammo emas, pul hozir beraman. Ha, muammo Просто ko'rib olish muammo kerak. E, pul muammo emas, odam bunaqa волокита qilmaydi, туда сюда o'ngdan chapdan qilmaydi, aka. Bo'ldi, pulini to'lab olib keting, aka. Ustangiz tekshirsiz, hozir olib Usta hozir keling. 12 bo'ldi, qayerdan topaman usta? Bor, молоток olib ber. Молоток olib ber, bor. Qog'oz, aka, nima qog'oz? Pulini to'lab olib keting. Ustangiz bo'lsa, jinchiroqlaringiz bo'lsa, hozir chaqirib tekshirtirib oling, любой kemaga. Yaxshimi? Ishingizga уверен misiz o'zi? Yo'q, уверен emasman. Уверен emasman. Bermayman unda pul. Bo'lganicha bo'ldi. Tez yursangiz bilinmaydi. Bo'ladimi? Qayerdan pul beraman unda? Tez yursam qayerdan bilinmaydi? Ha, aka. Молоток ber. Qattiq pachoq. Qattiq pachoq buni. Pulingizni oling. Qattiq pachoq. Pachoq. Qattiq pachoq.